elektrolitik dissotsialanish ellik to'qqizinchi test o'zbekcha to'plamda ellik beshinchi test ruscha to'plamda besh yuz millilitr nol butun nol to'rt mallyarli sirkak kislota eritmasiga nol o'n olti mol sof sirkak kislota qo'shilganda kislotaning dissotsiyalanish darajasi necha foizdan bir foizgacha kamayadi demak sirkey kislotani dissotsialanish tenglamasini yozib olamiz ssh uch s demak ssh uch s ya'ni sirka asetat qoldig'i va ash plyusga dissotsiyalanadi kuchsiz elektrolit kam dissotsiyalanadi demak dastlab 0.5 litr eritmasida 0.04 mol taqsim litr bor bu yerdan chiqadi 0.02 mol va bunga keyin qo'shildi 0.16 va bu bo'ldi 0.18. endi 0.18 o'sha 0.5 litrda

demak o'sha teng o'sha agar tenglamani keltirib chiqarishini tushunmoqchi bo'lsangiz o'sha masalaga qarab qo'ying ellik sakkizinchi masalaga hozir esa biz shunchaki tenglamani o'zini yozib ketamiz ya'ni kd barobar alfa kvadrat ko'paytirilgan s mana bu ko'paytma o'zgarmaydi hech qachon chunki kd bu konstanta temperatura o'zgarmasa o'zgarmaydigan son demak bu ko'paytma ham konstanta o'zgarmaydi agar siz konsentratsiyani o'zgartirishingiz mumkin to'qqiz martaga va shunda alfa ham o'zgarib yana o'sha qiymat chiqaveradi konstanta ya'ni kadr faqat temperatura o'zgarsa o'zgaradi boshqa konsentratsiya o'zgarsa o'zgarmaydi boshqa parametrlarni o'zgartirganingizda o'zgarmaydi demak ushbu ko'paytmani qiymati konstanta bo'lishi kerak agar konsentratsiya hop konsentratsiya to'qqiz marta oshsa bu to'qqiz s bo'ladi demak to'qqiz s ni yo'qqa chiqarish uchun alfa kvadrat demak alfa qanchaga o'zgarishi kerak alfa alfa taqsim uch martaga o'zgarishi kerak va buni kvadrati ha buni kvadrati alfa kvadrat taqsim to'qqiz bo'ladi ya'ni bu barobar kd bo'ladigan bo'lsa alfa kvadrat taqsim 9 qoladi barobar 9 s qoladi ko'paytirilgan 9 s qoladi ko'paytirilgan 9 s 9 bilan 9 qisqarib ketadi alfa kvadrat taqsim s alfa kvadrat ko'paytirilgan s barobar kd bo'laveradi Shunda, ya'ni alfa 3 martaga kamayish kerak demak alfa 3 martaga kamayib 1 foizgacha kamaydi mana 3 marta kamaygandan keyin 1 bo'lib qolgan ya'ni bu alfa taqsim 3 barobar 1 demak dastlabki alfa 3 bo'lishi kerak 3% foiz bo'lishi kerak d variant kislotaning isoansh darajasi necha foizdan bir foizgacha kamaydir sa uch foizdan bir kamayadi